بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله تعالى قبي عدد حمد وصنع لرمز پیغمبر محمد مصطفی کا صلوات و سلام لرمز برسن. محترم عزیزلر، بگن سیزلر بلن farzandlarimizning odob axloqiga e'tiborli bo'laylik degan mavzuda suhbatlashamiz. Barchamiz farzand ne'matini naqadar ulug' ekanligini yaxshi anglaymiz. Insonning hayotiga mazmun kiritadigan, uni bezaydigan, inson uchun eng qadrli bo'lgan ne'matlardan biri bu farzand ne'mati hisoblanadi. Allah subhanahu wa ta'ala Qur'an-ı Kerim'de merhamet kıladı ki أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم المال والبنون زينة الحياة الدنيا صدق الله العظيم. مال و دولت اولاد و ذريات دنيا حياتنين زينتدر. حقيقتن هم انسانن حياتي منا شو اكي نعمت bilan mazmun topadi, chiroy topadi, inson hayotda farovon hayot kechiradi. U ham bo'lsa, mol-u davlati bo'lsa, o'zidan ortida qoladigan avlod zurriyotlari bo'lsa, inson go'yo bu dunyoda bir to'kis hayot kechiradi. Endi mana shu to'kislik, tugallikni yana ham go'zal qilishlik, ayniqsa farzand bilan Alloh ne'matlantirgan inson mana shu farzandlarini odobini ham, axloqini ham go'zal qilsa, nur ustiga nur bo'ladi. Chunki xalqimiz ham aytadiki, bola aziz, odobi undan aziz. Ya'ni hamma uchun ham farzand aziz, ulug'. Ammo o'sha ulug' va aziz bo'lgan farzandni odoblik bo'lsa, axloqlik bo'lsa, yana ham uning ko'rkiga ko'rk, ziynatiga ziynat qo'shadi. Dinimiz farzand tarbiyasiga juda ham katta ehtimom, e'tibor qaratgan. Shu darajada e'tibor qaratganki, bu farzandni hali dunyoga kelmasidan oldin, inson hali o'zi ota bo'lmasidan yoki ayol kishi hali ona bo'lmasidan oldin o'zini shu otalikka, onalikka tayyorlash kerak. Undan dunyoga keladigan farzandi aynan uning mana shu e'tiboriga qarab bo'ladi. Ya'ni hali farzand tug'ilmasidan oldin uning tarbiyasi boshlanadi. Bir-biriga munosib bo'lgan, axloqi odoblik bo'lgan, dini diyonatlik, ilmu ma'rifatlik bo'lgan erkak u ayol oila qurishligi bilan ana ulardan dunyoga keladigan farzandlar ham ana shu ota-onasidan nasiba oladi. Xulqidan, odobidan, shaklu shamoyilidan paydo bo'ladi. Farzand dunyoga kelgandan boshlab ana uni har bir lahzasi ham o'sish, unish jarayoni bo'lar ekan, ota-ona mana shu jarayonlarda ham farzandiga juda ham katta ehtimom, e'tibor qaratadi. Uni yedirmoqlikda, ichirmoqlikda, uni har bir soatda unib o'sishida ozuqa bo'layotgan ta'minotida halol, pok bo'lishligiga e'tibor berishligi ertaga voyaga yetadigan farzandning yaxshi bir axloqli, odoblik bo'lishligida katta o'rni bor. Chunki payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam haromdan unib o'sgan et do'zaxga loyiqdir deganlar. Ya'ni qarang, bizni yeyotgan ozuqalarimiz tanamizga quvvat bo'lar ekan. Ayniqsa go'dak chaqaloqlar onadan emib ozuqalanar ekan, o'sha ozuqasi uning shakllanishiga, unib o'sishiga, etini, suyagini, umuman jismini unib o'sishiga asosiy ozuqa bo'lar ekan. Demak, uning har luqmasi halol bo'lishligi lozim. Haromdan o'sib qolsa, haromdan katta bo'lib qolsa, haromdan et bitib qolsa, ana u demak o'sha do'zaxga loyiq bo'ladigan
fe'lu atvorlar amallarni sodir etishlikka sabab bo'lib qolar ekan. Ana farzand tarbiyasi deganda mana shunaqa ilk davridan, murg'aklik davridan e'tibor qaratishlikka dinimiz buyuradi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamni xonadonlarida bir qancha yetim bolalar yashar edi. Payg'ambarimiz ularni o'z qaramoqlariga olgan edilar. Kichkina-kichkina o'g'il qizchalarni yonlarida olib, birga dasturxonda o'tirib, shularga odob axloq o'rgatar edilar. Umar ibn Abu Salama degan bir kichkinagina bola Payg'ambar alayhi salatu va salomni oldilarida o'tirib, tovoqdan birga ovqat yeyotganda qo'lini tovoqni har tomoniga cho'zib, ya'ni bolacha qiliq bilan ovqat yeyotgan edi. Payg'ambar alayhi salatu va salom haligi bolaga bolacha qilib tarbiya berdilar. Aytdilarki: "Ya g'ulam, samillah, kul biyaminik va kul mimma yalik." Ey bolacha dedilar. Avvalo bismillah degin. Ana undan keyin o'ng qo'ling bilan yegin va o'zingni oldingdan olib yegin dedilar. Qarang, bolaga nimani o'rgatish kerak? Dasturxon atrofida o'tirish, taom yeyish, uning odoblari, mana shu taomni bismillah bilan boshlashligi, o'ng qo'l bilan yeyishligi, qo'lini har joyga cho'zmasdan, balki o'ziga yaqin bo'lgan o'zini oldidagi joydan yeyishligi bola uchun juda ham zarur. Mana shu dasturxon odoblaridan ekanki, Payg'ambar alayhi salatu vasallam shunga juda ham o'rinli qilib haligi bolaga tarbiya beryaptilar. Demak, ha bu bolada, endi bolaga ayb emas, nima qilsa ham qilsin deb bee'tibor bo'lish mumkin emas ekan. Chunki tarbiya o'sha onlarda ham zarur ekan. O'sha paytda olingan tarbiya ertaga albatta o'zini samarasini beradi. Lekin shu paytda tarbiyaga e'tibor bermasa, katta bo'lgandan keyin uni yo'lga solishlik juda mushkul bo'ladi. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda aytadi: "A'udhu billahi minash shaytonir rajim. Ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum va ahlikum nara va quduhan nasu val hijara." Sadaqallohul azim. Ya'ni Alloh taolo aytadiki, "Ey iymon keltirganlar, siz o'zlaringizni va oila ahlingiz, farzand zurriyotlaringizni yoqilg'isi toshlar u insonlardan iborat bo'lgan do'zaxdan saqlaylar" deydi. Mana bu oyat karimani sahobalar eshitgan vaqtlarida so'rashdi: "Ya Rasululloh, biz o'zimizni, oila ahlimiz, avlod zurriyotlarimizni otashi do'zaxdan, qaysiki u do'zaxni yoqilg'isi o'tini bu toshlar u insonlardan iborat bo'ladi. Insonlar yonadi u yerda, toshlar yonadi. A demak, uni issig'i juda ham baland. Mana shunaqa otashdan farzandlarimizni qanday saqlaymiz?" deb so'rashganda Rasululloh javob berdilarki, "Ularga odob axloq o'rgatish bilan saqlanasizlar. Alloh buyurganlarni qilishlikka, Alloh qaytarganlardan qaytishlikka o'rgatish bilan, ta'lim berish bilan, ilm berish bilan ularni do'zoxdan saqlaysizlar" dedilar. Ana demak, do'zoxdan saqlanish odob bilan, axloq bilan, ilmu ma'rifat bilan, halol harom, yaxshi yomon, gunoh savob degan narsalarni o'rgatish bilan, ta'lim berish bilan inson o'zini do'zoxdan saqlar ekan. Rivoyatlarda keladi, boy badavlat bir insonni birgina qizi bor ekan. U qizini juda ham yaxshi ko'rar ekan. Unga har narsani olib berib, erkalatib, mana shunaqa hech bir kam ko'zsiz dunyoda o'sishligini istar ekan. Qalbini qo'ri mana shu qizi uchun hamma narsasini baxsh etar ekan. Qizi sekin asta o'sib, ulg'ayib, balog'at yoshiga yetibdi. Atrofida o'ziga o'xshagan dugonalar bilan o'ynab yurar ekan. Mana shu boy odamni yonida bir obid bor ekan. Ya'ni ibodatgo'y. Kecha-yu kunduz ibodat bilan, Qur'on tilovati bilan band bo'ladigan bir kishi bor ekan. Haligi qizcha dugonalari bilan o'ynab yurib, boyagi obidni qo'shnini
darvozasini yaqinida o'ynab yursa, ichkaridan Qur'on tilovati eshitilibdi. Qaysiki mana shu oyatlarni o'qiyotgan ekan: "Ey iymon keltirganlar, siz o'zlaringizni va oila ahlingizni yoqilg'isi insonlar u toshlardan iborat bo'lgan do'zaxdan saqlaylar" degan oyatni tilovat qilayotgan ekan. Haligi qiz bu oyatni eshitib qotib qopti. Birinchi marta eshitishi, do'zax borligi, do'zaxning yoqilg'isi insonlar bo'lishligi, toshlar yonishligi, alangasi juda ham kuchli bo'lishligi haqidagi bu oyatni eshitib juda qalbiga bir qo'rquv tushibdi. Rangi oqarib, mazasi qochib qopti. Dugonalari hayron, uyga olib borishibdi. Otasiga aytishibdi. Haligi mehribon bo'lgan, mushfiq bo'lgan ota qizining holatini ko'rib juda ham qayg'uribdi. Shunda so'rabdi: "Ey qizim, senga nima bo'ldi? Nima tegdi senga? Nega bunaqa ranging oqarib, holsizlanib, qo'rqinch holatda turibsan, istirobli holatda turibsan?" deganda haligi qiz aytgan ekan: "Ey otajon, siz menga hamma narsani berdingiz. Hech narsadan kamitmadingiz. Hamma narsaga meni loyiq ko'rdingiz. Nimangiz bo'lsa hammasini men uchun baxsh etdingiz. Lekin men hozir qo'shnida bir Qur'ondan bir oyatni eshitib qoldim. Do'zax bor ekan. Bu do'zaxda insonlar yonar ekan. Toshlar yonar ekan. Uni alangasi juda ham og'ir bo'lar ekan. Alangasi juda ham kuchli bo'lar ekan. Ana o'shandan saqlaninglar" deb Alloh buyurgan ekan. "Men shu narsani endi eshitdim. Menga shuncha narsani beribsiz, shuncha narsani baxsh etibsiz u. Mana shu narsani menga avvalroq aytmagan ekansiz. Siz menga shuni o'rgatmagan ekansiz. Shunga men o'zim qaysi holatdaman? Ana shunga loyiqmanmi yoki undan saqlanganmanmi bilmay qo'rqib ketdim" deb javob bergan ekan. Mana shunday Alloh taolo bizni mana shunaqa ertaga bu odob, axloq, ta'lim, tarbiyadan mosuvo bo'lishlik, Alloh taolo buyurganiga yurmaslik, qaytarganidan qaytmaslikning ayanchli oqibatini bizga xabarini berib, bu dunyoda mana shu xoli hayotlik dunyoni o'zida biz farzandlarimizni ana shunday otashu do'zaxdan saqlab olmoqligimizga Alloh taolo bizni chaqiradi. Yoshlar tarbiyasi, farzand tarbiyasi shu qadar muhimki, bunga bee'tibor bo'lmasligimiz kerak. Keyingi paytlarda jamiyatimizda yoshlar o'rtasidagi axloqsizlik, odobsizlik, ayniqsa kattalarga nisbatan behurmatlik, kattalarni oldida turli tuman bo'lar bo'lmas, yarashiqsiz qiliqlarni qilishligi, kattalarni berayotgan tanbehiga beparvo ketishligi, yoshi ulug'lardan xijolat qilmasligi, ko'cha ko'ylarda yurish-turishlarda beo'xshov qiliqlarni qilib yuradigan yoshlarni tez-tez uchratib qolyapmiz. Ya'ni ular qayerdan chiqyapti? Qayerdan kelyapti? Ana ularga tarbiya beruvchilar qayoqqa qaragan? Hozirgi kunda agar shunaqa beo'xshov qiliqlar qilayotgan bo'lsa, kattalarga behurmatlik qilayotgan bo'lsa, bu kamchiliklari, bu illatlari avj olib, yana urchib, ko'payib boraversa, undan-da kattaroq, balki jinoyatlar, undan-da kattaroq ko'ngilsizliklarni qilishga ham borib qolishligi hech gap emas. Ana shuning uchun bu yoshlar har birimiz uchun qadrli. Har birimizning farzandimiz ortimizdan qolsin deymiz. Bu hayotda to'lqin yashasin deymiz. Demak, ana shular orzu niyatlarimiz, maqsadlarimiz bor ekan, ularga odob o'rgataylik, axloq o'rgataylik. Bizdan keyin mana shunaqa ota-onasiga, ota-onasini yaqinlariga, kattalarga bir hurmat, e'tiborlik insonlar bo'lishligi uchun sa'y harakat qilaylik. Zero har birimiz uchun farzandimiz qadrli ekan, uni qadrini odobi bilan, axloqi bilan yana oshirishga harakat qilaylik. Alloh taolo barchamizga o'zi tavfiq bersin. Yoshlarimizni ham ahli solihlardan bo'lib unib o'smoqlarini Alloh o'zi nasib aylasin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.